Assalamu alaikum hamma ga, ko'p gapirdingiz. G80 G80 21 yil Toros tortadi. 2.5 litrli turbo 300 ot kuchi, 2.5 litr turbodan 300 ot kuchi chiqaradi. Gap bo'lishi mumkin emas. Toros tortadi, qoyil. Rangi ham, dunyo ham tovlanyapti. 19-inch diskalar. Keldi bir qator qoldini ham aylanamiz. Chiroyli mashina, 5-inch seriyalar bilan, BMW 5-inch seriya va Mercedes E-klasslar bilan raqobatda. Xo'p, ichini ko'radigan bo'lsak, albatta keyless interior bor, Lexicon sound system. Wow. Akustikalar boplagan. Albatta Napa koja, ham isiydi, ham soviydi, panorama ton. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Yarmi monitor, yarmi oddiy. Judayam ixcham ishlagan, ko'ringlar. Deyarli oshta narsa yo'q. Zora? Wow. Multimediaga gap bo'lishi mumkin emas. O'zi ham ko'rinishi ham yomon emas. Qani eshikni doshini eshitinglar-chi. Wow. Gap bo'lishi mumkin emas. Zavoddan shuncha qilib chiqqanmi bilmadim. Skorsta yuradiganlar o'zlar bilasizlar, bundan hamma yozsa bo'ladi. Roli ham Mercedes'ni roli. O'g'illasang yaxshisidan o'g'illovur degan ekan. Hop, orqasiga chiqadigan bo'lsak, orqasi ko'ringlar, orqasi ham deyarli klimat kontrollar bor, ya'ni 3 taraflama klimat kontrol. Salonga gap bo'lishi mumkin emas. Pishalkalar hammasi, hattoki pardalar ham bor ekan. Eshik o'zi yopilmas ekan. Ha, buni narxini aytadigan bo'lsak, 60.000 dollar, 59.333 dollar. Ha, mini so'raganlarda buni narxi yo'q ekan. 2016 yil ekan. Zora? 60.000 dollar. Agar mashina yoqqan bo'lsa, bitta like. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar.